Xo'p akalar. Sparkdan boshlayapmiz mana. Andijon mashina bozoridan birinchi Sparkimiz. Yili nechi ekan endi buni aka? 2011. Kraskalari aka bu? 15-20%. Aha. Yurganichi? Xo'p akalar mana motor holatlari. ABS torimiz yurgani 161 ming. Ichki salonlari, ichki xil holatlari. Mashinamiz mexanikada. Ortidan ko'rinishlari mana akalar. Pozitsiyasi nechi buni aka? 3. 3. Aha, konditsioner bo'lish kerak bunda konditsioner. Konditsioner bor, ABS bor. ABS yo'qmi? ABS ABS bor bo'lish kerak. Ha, işte. Ha. Buni aka qancha so'rayapmiz bunga? 4,5 dan tushib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi? Aha, variant bank barter yo'llari. Faqat naqd pulga. Telefon nomeri aka. Xo'p, telefon nomerimiz 93lik 441 441 1163. 1163. Ushbu nomerga telefon qilib yana ham batafsil ma'lumotni ola olasizlar. Xo'p, akalar, mana navbatdagi avtomashinamiz yili 2012 deyapti. Motorlari Karis. Texnik holatlari akalar. So'rab o'tamiz texnik holatlarini. Aka, motor hadovilari qanaqa endi? Aka, motor hadovilari yaxshi. Pozitsiyasi nechi buni? 2 mi? Avtomashinamiz mexanika. Probegi qancha dedingiz buni? 255 ming. 255 ming. Kraskalari-chi? Kraskalari 30%. Ortadan ko'rinishlari. Bunga qancha so'rayapmiz endi? 4,5 ming kam bor. Bermaganimiz bo'ldimi? 4,5 deyapmiz. 4 tepasiga gaplashamiz a? Ozmoz bilan kelishamiz a 4 tepasiga. Variant bank barter yo'llari aka. Faqat naqd pulga. Qayerdagi mashinamiz? Andijon shahrlik. Telefon nomer 90 541 90 541 61 11. 61 11. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni ola olasizlar mana akalar. Xo'p akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili nechi buni aka? 2012. 2012. Xo'p, yurganichi buni? Yurgani 200 mingdan oshiq yurgan. 100 ming kraskalari? Kraska orqa krilada bor. Ikki orqa krilada. Aha. Shu qolgan joyi toza. Ichki salonlari mana akalar. Pozitsiyasi bir aka endi buni? Ha, bir. Birinchi pozitsiya. Ortidan ko'rinishlari akalar, gazlari bor. Balonlari yaxshi holatda. Bularda ABS yo'q, konditsioner ABS yo'q bularda aka. Xo'p, bunga qancha so'rayapmiz endi? 4700. 4700. Aha, Tushib beramiz. tushib beramiz. Savdosi bormi, bo'lmadimi? Yo'q, bugun savdo. Savdosi Bugun olib chiqdik. Variant bank barter Yo'q, naqd Faqat sotamiz. naqd pulga. Qayerdagi mashinamiz? Shaharda mashinasi. Aha, telefon nomer aka. 90 545 Aha. 33 40. Ushbu nomerga telefon qilsanglar yana ham batafsil Ha, ma'lumot kelishtirib beramiz. beraverasizlar aka. Yana bormi mashina aka? Xonamiz bor. Bu. Aha. Dokumentiga buni aka Ha, general chiqadi. Ha. Aha. Bunisi Toshkent nomeri ekan. Ha, bu Toshkent nomeri bu. Bu ham dokumenti 2016 kraskasi toza, 160 ming yurgan, gazlari bor. Aha. Uni 6200 ga tushib beramiz. Xo'p akalar, motor holatlari. ABS bor ekan, ha? ABS bor. Konditsioneri ham bor. Konditsioneri yo'q. Alo deyman. Bilib alo deyman. Qaysisi 2 aka bu? 2 qilingan ichi. 2 qilinganmi? Ha, konditsioner qo'yilmadi. Alo ko'rishim qizayotgan siz ham yana qora Alo gaplasha oladi. Bo'laveradi. Birda 2 qilinganmi? Ha, birda 2 qilingan. Ha. Ha, men nomerimni bering. Ortidan ko'rinishlar akalar. Bunga qancha so'rayapmiz endi aka? 6200 deyapmiz. 6200. Bermaganimiz bo'ldimi? Yo'q, kelishamiz buni. Tushirib beramiz. Tushirib beramiz aka. Buni ham shu variant bank barter yo'llari Yo'q, naqdga Yo'q, sotamiz. faqat naqd pulga sotaveramiz. Telefon nomeri yana bir qator. O'sha 90 90 545 33 40. Ushbu nomerga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili necha ekan buni endi? 2013 yil. 2013 yurgani qanaqa bo'ldi? Yurgani 340 ming so'm. Kraskalarichi? Kraskasi krila kapotda bor. Krilo kapotda bor. Aha. Xo'p, balon holatlari. Akalar. O'rta. Ichki salonlarni ko'rib o'tamiz. Birmi endi bu aka? Birinchi paysiga konditsioner qo'yib qo'yganmiz. Birga konditsioner Monitorlari ham qo'yilgan. bor. Xo'p, akalar, mana. Monitor chexol holatlari yangi ekan. ABS yo'q endi buni. Yo'q. Gazlari bor. ekan. Metallari bor, yangi. Aha. Metan gaz Texnik balloni. holatlari qanaqa endi? Texnik holati o'ta yaxshi. Mashina holatlari- baliq Aha. suzadi. Xo'p, bunga qancha so'rayapmiz? 5000 deyapmiz, kamini Beshdan qilib beramiz. Kamini qilib beramiz. Sovg'asi bo'ldimi aka? 45 ga bermadik, qo'shsa berib yuboramiz, variantga ham chiqadi. 2000 puli bo'lsa eng ozi. Aha. Variantga 1 yilgacha, 6 oygacha gaplashamiz. O'zinglar bilan kelishib olamiz. Aha. Keyin Bo'ladi. bank ham qilib berib yuboramiz. Bank ham qilib berilaveradi. Telefon nomeri aka? Telefon nomeri 95 001 Aha. 08 04. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumotni beraveramiz. Kelishamiz to'g'risi. Davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz yili necha ekan endi? 14 yil. 2014. Yurganichi? Yurgani 233 mingdan jin deb o'tdi. Kraskalari? Kraska bir kar sapachoyda petno bor, toza mashina. Aha. Xo'p, balon holatlari. Salonlarni ko'rib o'tamiz. Nechinchi paytda bu? Ikkinchi pastsi. Ikki? Lux konditsioner, konditsioner ishlaydi. Motor hadovalari yaxshi. ABS ham bor buni? ABS bor, ha. Metan gaz bor. Aha. Oldini ochib qo'ysak, oldini bir ko'rib qo'yamiz. Xo'p akalar, mana ortidan Ammo yomon ish ko'rinishlari. qilib qo'yapti, shu. Bir haftada ikkita mashina sotyapman dedi. Akalar, motor holatlari. Xo'p, ABS, konditsioner. Texnik holatda muammo yo'q. Aha, yurish turishda kamchiligi yo'q. Ha. Qancha so'rayapmiz endi bunga? 6000 kami bor. 6000 kam bor. Bermaganimiz bo'ldimi? Bo'ldi, 54 ga bermadim. 54 ga berilmadi. Kechki bozor telefon qilsa beriladimi? 55 ga beramiz. 55 ga berilaveradi. Variant bank Variantga beraveramiz. Qancha puli borgan? 2,5 ming puli borga beraveramiz. 2,5 ming puli borgan variantga chiqaveradi. Telefon nomeri aka? 99lik 611 63 10. 63 10. Ushbu nomerga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumot beraverasizlar. Xo'p akalar, mana Optimega Spark so'raganlarga sizda nechta mashina bor hozir bu yerda? 4 ta. Bitta mashina bor sizda. Aha. Bu birinchisidan boshlaydigan bo'lsak, necha? 2016, 280 ming yurgan. Aha. Kraskasi toza. Aha. 2 ABS'larga da bor. Aha. 2 yevro deyiladi. Aha. Uchinchi pozitsiya diskalar. Motorlari ochilmagan. Xo'p, konditsioner, ABSlari bor. Lyuks konditsioner. Benzinda yurgan. Aha. To'rabolon yangi. Ichki salonlari mana akalar. Mejigar pultlarga da bor. Aha, video registrator ham bor ekan. Video registratorlari ham bor. Zapaskalari ham pashti tushmagan. Xo'p akalar mana. Zapaska ключ. Benzinda Benzinda hozir yurgan. bu? Benzinda yurgan. Bunga qancha so'rayapmiz endi? 6200 dan tushib beramiz. 6200 dan tushib beramiz. Demak, Bank variant bo'laveradi. bank variant bo'laveradi. Hmm. Demaganimiz aka, savdosi bo'ldi. 6652 berganimiz yo'q. Tepasiga jinday yursa beramiz. Aha, 6650 edi. 2000 2016. Aha, 6 dan jinday tushib beramiz. 6 dan tushib beramiz. Ha, kraskasi toza. Jinday shirami bor ozginagina mana. Mana yerida. Aha. Mana shu yerida. Keyin mana kapotning ustida jinday kashkasi bor, o'ng yerda. Ha, oldi. Xolos. O tepasi kichkinagina tuxumdek. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Kraskasi toza lekin. Mhm. Lekin bitta muammo yo'q. Generalni ham beraveramiz, Kraska yaxshi inson bo'lsa. Ha. Aha. Bu 2013. 2013 bunisi. Aha. 3 ta detalda kraskasi bor. Aha. 5200 dan tushib beramiz. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya Toshkent motor bu ham. Toshkent motor. Metan gazlari bor buni. Aha. Ichki salonlar akalar. Texnik holat qanaqa endi? Texnik holati zo'r, minaveradi. Aybi jinda 3-4 ta joyda kraskasi bor, petno kraskalar. Грубый удар yo'q, kaltagi yo'q. Ha, bu hozir ABS konditsionerlari bormi aka buni? Konditsioner bor, ABS yo'q. Konditsionerlari bor. Konditsioneri bor. Motorlari zo'r holati. Metani bor, Gazi bor aka. gazi bor. 5200 dan ozgina tushib beramiz. 5200 dan tushib beramiz. Hmm. Aha. Bunisi 2015. 2015. Kraskasi toza. Kraskalari toza. Benzinda yurgan bu ham. Yurganicha aka buni. 230 ming. ABS konditsionerlar bor bunda. Motorlar ochilmagan. Kraskasi toza. Mejigari bor. Aha. Qaysisi nechi endi buni? 2015. Ichki salonlari mana akalar. Bu ham benzinda yurgan aka. 2 mi bu ham qaysisi? 2 pozitsiya. 2 yevro ABS ham bor. Aha. Mana zapaskasi ular yangi bo'y turibdi. Mana orqalarini ham qarang, chiroyli mashina. Bunga qancha? Generalni beraveramiz buni ham. 6000 dan ozgina tushib beramiz. 6 dan tushib beramiz. Ozgina tushib beramiz. Demaganimiz bo'ldimi? Aka bermaganlar ketdi. Naqd beraman deganiga kelishaveramiz aka. Kelishaveramiz, ha? Ha. Aha. Xo'p, Kraskasi yo'q buni ichi yerda. top toza bunisi. Top toza. 6000 dan ozgina tushib beramiz. Bu 2014. Navbatdagisi 2014. Birinchi pozitsiya. Aha. Mejigar pulti bor. Monitor 15. Jigar pult. Aha. Monitoriga da bor. Tonirovkaga ruxsati ham bor buni. Epika diskalar. Kraskasi jinagina petnosi bor. Ichki salonlari mana. Monitor. Hamma yo'g'i tayyor buni. Propan metan, propani ham bor. Tabletga propani. Tabletka propan. Hmm. Nechtalik u tabletka? 48 talik. 48 talik. Motorlari ochilmagan. Mana aka. 160, 171 ming yurgan bu. Rasxod yo'q. Rasxod yo'q, rasxodga javob. Aha. Qancha so'rayapsiz? Andijon shaharning mashinasi bu ham, Zelenomostniki. Aha. 5300 dan ozgina tushib beramiz. 5300 dan tushib beramiz. Ha. 14. Bermaganimiz shu buni. Savdosi Aka 46 ga bermayapmiz. 46 ga bermayapmiz. Naqdga. Kechki bozordachi aka. Kelishsa 5 dan tushib beramiz. 5 dan tushib 46 jinda tepasiga yursa beramiz. Aha. Biz ham foydalangan olganmiz. Egalari javob. U zadniy крылоda petnosi bor. Oxirida, stop tagida. Aha. Atak almashmagan hech qaysi detali. Ularni endi aka variant bank barter yo'llarichi endi aka mashinalar. Barter bo'laveradi. Hamma mashinaga barter. Variant beraveramiz. Variant beraveramiz. O'zimizdan nomimizga o'tkazib turadi, biz nomimizni. Yetmagan puliga variant beraveramiz. Aha. O'zinglar bilan kelishib. O'zimiz bilan kelishilaveradi. Necha pul bor aka? Eng kam 3000 puli borga beraveramiz. Eng kami 3000 pul bor aka. Kelishiladi. Xohlasa variant qiladi, bank beraman desa, sразу bank qilib nomiga o'tkazib beraveramiz. Aha, bo'ladi. Yetmagan pul. Telefon nomeri aka. 93lik Aha. 441 69 15. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumot. Xudo xohlasa beraveramiz batafsil. Xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib berasiz aka. Xudo xohlasa uka norizo qilinmaydi. Bemalol ko'rib, ustasi bilan kelib ko'rsin. Aha. Ustasi bilan har bitta ustasi bilan ko'rib olsin. Motorini, ходовойni, kuzovini, hamma joyini ko'rib olsin bemalol. Bo'laveradi. Muammo yo'q aka. Shu nomerdamiz. Xo'p. Richtopyasi bor xolos. Xo'p. Navbatdagi avtomashinamiz. 224 ming yurgan, 14 bu. 2014, 224 ming yurgan. Kraskalar toza. Kraska toza. Balon holatlari yaxshi holatda. Xo'p, ichki salonlari mana akalar. Avtomashinamiz mexanika. Pozitsiyasi nechi buni? Ikkinchi pozitsiya. 2. Molimi? 13. Pul 5000 dan o'tib beramiz kami bor. 4,5 ga beramiz. Bu yoq qancha so'rayapmiz endi? Bu ham 6000 ichida kami bor. 6 kami bor. Bermaganimiz bo'ldi. Yo'q, buni hali bunaqa ham ko'rmadim. Aha, bo'laveradi. Elektr kelyapti, ikkovimiz. 54 ga kelyapti. Berilmayapti. 6 dan tushib beramiz. 6 dan o'tib beramiz. Lekin bu Oltidan beramiz. 56, 56 tepasi. 14. Bu ham sizdan. Yo'q. Bu sizdan emas, ha? Aha. Qo'shib qo'yavering. Avtomat 22. Avtomatmi u? 2020-yil avtomat ekan. Bu mikrofonda olaverasiz ma'lumotni. Avtomat so'raganlarga mana akalar. Buni kraskalari bormi? Etnosi bor. Petno bormi? Ichki salonlari. Qaysi sen 4 ming? 4. Metan pakaleni. Aha. Gazlari bor buni? Bor. 65 talik pakaleni. 65 talik pakalini gazlari bor. Texnik holatlari qanaqa endi? Motor ходовой. Motor ходовой cho'tki. Kamchiliklar. Qancha so'rayapmiz bunga? 8200 kami bor deyapsiz. 8200 kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi? 73. 73 ga berilmadi. Kechki bozor telefon qilsachi? 7,5 atrof. 7,5 atrofida kelishaveramiz. Variant, bank, barter yo'llari Naqd pulga. faqat naqd pulga. Aha. Telefon nomer 77lik. 77 lik 051 051 52 03. 52 03. Ponni shumka bo'lgan. Ponni shumka bo'lgan. Avtomashina poni shumka bo'lgan, ha? Kraska petno bor deyapti. Kriloda. Kriloda ekan. Tepasida. Bo'laveradi. Go'zal holatda. Aha. Qayerda mashinasi bu? Andijon Andijon. Poytaxt. Izboskan paytaxt ekan. Telefon qilib olasizlar mana.